hammaga salom do'stlar bugungi videoyimizda Python dasturlash tilida satrlar haqida gaplashamiz agar tayyor bo'lsangiz unda biz boshladik demak eslatib o'taman pytonda satr yozuvlari 1 yoki 2 tirnoq bilan o'ralgan va siz yozgan tekstingizni print funksiyasi orqali ekranda chop etishingiz mumkin demak print beramiz print qovoz ichida qo'shtirnoq va qo'shtirnoqning ichida hello world va ikkinchi printimiz print qovoz ichida bir tirnoq va hello world saqlab ishlatib ko'ramiz ikkala holatda ham hello world degan yozuvni bizga chop etib berdi demak tekstimizni qo'sh tirnoq va bir tirnoq ichida yozishimiz mumkin ekan o'zgaruvchiga satr berish o'zgaruvchining nomi bilan teng belgi va satr bilan ajratiladi a degan o'zgaruvchi olamiz teng qo'shtirnoq ichida hello print beramiz hovz ichida ah. saqlab ishlatib ko'ramiz mana hello degan yozuvni bizga chop etib berdi siz uchta tirnoq yordamida o'zgaruvchiga ko'p satrli qatorni tayyonlashingiz mumkin masalan a teng deymiz uchta qo'sh tirnoq ochamiz buning ichidan biron uzunroq tekst qo'yamiz va oxirida yana 3 ta qo'yish tirnoq bilan yopamiz pastdan print beramiz print qavs ichida a mana yozgan tekstimizni bizga chop etib berdi keling shu yozgan tekstimizni bir tirnoq misolida ko'rib chiqamiz a teng deymiz uchta bir tirnoq yozamiz uning ichidan uzunroq tekst va uchta bir tirnoq bilan yopamiz print beramiz print hos ichida a saqlab ishlatib ko'ramiz mana bir tirnoq ichida yozgan tekstimizni bizga chop etib berdi boshqa ko'plab mashhur dasturlash tillari singari paytendagi satrlar ham uni belgilarini ifodalovchi paytlar qatoridir biroq paytenda belgilar uchun ma'lumotlar turi mavjud emas ya'ni bitta belgi shunchaki uzunligi birga tengdir ip elementlariga kirish uchun kvadrat havslardan foydalanish mumkin ya'ni hello world degan so'zimizda h harfi bu nolinchi belgi hisoblanadi e harfi esa birinchi belgi a teng deymiz qo'shtirnoq ichida de, hello world pastdan print beramiz print qavs ichida de, a deymiz va to'rt burchak qavsdan foydalanib ichiga bir ya'ni birinchi belgini bizga chop etishni so'raymiz saqlab ishlatib ko'ramiz mana bizda birinchi belgi e harfiga ge teng ekan keling endi biz ikkinchi belgidan beshinchi belgigacha bo'lgan harflarni ko'rmoqchimiz buning uchun b teng deymiz hello world pastdan print beramiz print qavz ichida b to'rtburchak qavs ichida ikkinchi belgidan ya'ni ikki ikki nuqta besh yozamiz ya'ni ikkinchi belgidan beshinchi belgigacha bo'lgan harflarni bizga ko'rsatsin saqlab ishlatib ko'ramiz mana l l o degan harflarni bizga chop etib berdi ya'ni ikkinchidan beshinchi harfgacha bo'lgan harflar bundan tashqari biz matnni oxiridan boshlash uchun manfiy indekslardan foydalanishimiz ham mumkin ya'ni biz belgilarni beshinchi pozitsiyadan birinchi o'ringa olamiz va hisoblashni satr oxiridan boshlaymiz b teng deymiz qo'shtirnoq ichida hello world print beramiz print qavs ichida b to'rtburchak qavs ichida minus dan 2 nuqta minus gacha deb yozamiz saqlab ishlatib ko'ramiz mana bizda vor degan so'zni ekranimizga chop etib berdi undan tashqari biz matnda nechta belgi borligini bilish uchun len funksiyasidan foydalanishimiz mumkin a teng deymiz Qo'shtirnoq ichida Hello world print beramiz print qavz ichida len yana bitta qavz ochamiz uning ichidan a deb yozamiz saqlab ishlatib ko'ramiz mana hello world degan so'zimiz o'n bitta belgidan iborat ekan paytnda satrlarni ishlatishingiz mumkin bo'lgan o'rnatilgan usullar to'plami mavjud strip funksiyasi orqali siz matningizning boshida yoki oxirida har qanday bo'sh joyni olib tashlashingiz mumkin a teng deymiz qo'shtirnoq ochamiz va bo'sh joy tashlab hello world deb yozamiz va oxirida yana bitta bo'sh joy tashlab qo'shtirnoqni yopamiz pastdan print beramiz print qavz ichida a nuqta strip deb yozamiz strip va yana bitta qavz saqlab ishlatib ko'ramiz mana bizning matnimizning boshida va oxiridagi bo'sh joylarni olib tashladi lover funksiyasi yordamida matningizdagi har qanday katta harfni kichkina harfga aylantirishingiz mumkin a teng deymiz qo'shtirnoq ichida de. hello world pastdan print beramiz print qavs ichida a nuqta lover deb yozamiz va yana bitta qavs ochamiz e'tibor bering hello world degan so'zimizda h katta harfda yozildi mana lover funksiyasi yordamida hamma harfni kichkina harfga aylantirdik bundan tashqari biz har bitta harfni katta harfga aylantirish imkoniyatiga ham egamiz buning uchun bizga upper funksiyasi yordamga keladi a teng deymiz ichida hello world faqat bosh harfni katta harfda yozamiz pastdan print beramiz print haus ichida a nuqta apper deb yozamiz bi va yana bitta qavs ochamiz saqlab ishlatib ko'ramiz mana hamma harfimiz katta harfda chop etildi biz replace funksiyasi yordamida matnimizdagi biron bir harfni boshqa harfga o'zgartirishimiz mumkin a teng deymiz qo'shtirnoq ichida de. hello world deb yozamiz pastdan print beramiz print house ichida a nuqta replace deymiz replace yana bitta qavs ochamiz uning ichidan qo'shtirnoqni ichidan de. h deymiz vergul yana bitta qo'shtirnoq ochib uning ichidan j deb yozamiz ya'ni x harfini j harfiga o'zgartirmoqchimiz va natija mana x harfini o'rniga j harfini qo'ydik va jlo word degan so'z ekranda chop etildi ma'lum bir ibora yoki belgilar matnimizda mavjud bo'lsa tekshirish uchun biz kalit so'zlarni ishlatishimiz mumkin in yoki not in text deb yozamiz text barobar qo'shtirnoq -bar. ichida biron bir text yozamiz pastdan x teng deymiz x teng qo'shtirnoqni ichida qidirmoqchi bo'lgan so'zimizni yozamiz masalan in degan so'zni qidirib ko'raylik tekstimizda in degan so'z bormi yoki yo'qmi albatta in undan keyin text deb yozamiz va pastdan print beramiz print hous ichida x bizga en degan so'zni shu tekstda bor yoki yo'qligini like tekshirib bersin mana true ya'ni rost degan so'zni bizni ekranimizga chop etib berdi demak en degan so'z biz yozgan tekstni ichida bor ekan keling endi matnimizda biron bir so'z yo'qligini tekshirib ko'ramiz buning uchun text teng qo'shtirnoq ichida biron matn yozamiz pastdan x teng deymiz x teng qo'shtirmoq ichida de, en deb yozamiz ya'ni en degan so'z yo'qligini tekshirish uchun eyn not in text deymiz pastdan print beramiz print qavs ichida x ya'ni e in degan so'zni bizga yo'qligini tekshirib bersin mana ko'rib turganingizdek fails ya'ni rost degan so'zni biz ekranimizga chiqarib berdi demak haqiqatan ham matnimizda e in degan so'z bor ekan avval aytganimizdek ikkita qatorni birlashtirish uchun qo'shuv operatoridan foydalanishimiz mumkin ya'ni a teng qo'shtirnoq ichida hello pastdan b teng qo'shtirnoq ichida world deb yozsak va pastdan s teng a qo'shilgan b ga va print beramiz print qavs ichida de s deymiz saqlab ishlatib şey ko'ramiz mana hello world degan so'zimizni bir bera biriga qo'shib ekranda chop etib berdi lekin hello world degan so'zimiz bir bera biriga yopishib qoldi ularni ajratish uchun qo'shtirnoq belgisidan foydalanishimiz mumkin a teng deymiz qo'shtirnoq ichida hello Pastan Betting qo'shtirnoq ichida world s deyim. a deymiz qo'shilgan a qo'shilgan qo'shtirnoq ichida qo'shtirnoq ochamiz va bitta bo'sh joy tashlab qo'shtirnoqni yopamiz va qo'shilgan b ga deymiz pastdan print beramiz print qavs ichida s ga saqlab ishlatib ko'ramiz hello world degan so'zimizni bir biridan ajratib berdi payten o'zgaruvchilari bobida bilib olganimizdek biz qatorlar va raqamlarni birlashtira olmaymiz keling to'liqroq tushunishingiz uchun biron bir narsa yozamiz yosh degan o'zgaruvchi olamiz yosh teng bo'lsin o'ttiz oltiga pastdan teksт deb yozamiz tekst teng qo'shtirnoq ichida masalan yozamiz mening ismim bekzod yoshim qo'shilgan bunga qo'shamiz yosh degan o'zgaruvchini qo'shamiz yosh pastdan print beramiz print havus ichida de, tekst deb yozamiz keling saqlab ishlatib ko'ramiz xatolik borligini bizga aytayapti, ya'ni biz matnga raqamni qo'sha olmas ekanmiz ammo biz format funksiyasi yordamida raqamlar va matnni birlashtira olamiz masalan yosh degan o'zgaruvchi olamiz yosh teng bo'lsin o'ttiz oltiga pastdan tekst deb yozamiz tekst teng qo'shtirnoq ichida mening ismim bekzod yoshim pastdan print beramiz print qavs ichida text nuqta format deb yozamiz format va yana bitta qavs ochib uni ichiga yosh şey deb yozamiz yosh saqlab ishlatib ko'ramiz va natija mening ismim bekzod yoshim o'ttiz olti degan yozuvni ekranga chop etib berdi ya'ni format funksiyasi yordamida biz matn va raqamlarni bir biriga qo'yisha oldik hozircha ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi agar video yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosishni unutmang o'shanda siz bilan keyingi safar albatta uchrashamiz